3 yildan beri Azon School maktabida o'qiyman. Oldin davlat maktabida tahsil olganman. Azon Schoolga kelganimda speaking darslarida juda qiynalardim, lekin ustozlarimning yordami bilan bu muammolarni hozirda hal qildim. Va oxirgi 1 yil ichida hech qanaqa ingliz tili to'garaklariga borishga hojat qolmadi. Chunki shanba kunlari ham maktabda ingliz tili to'garaklari olib boriladi. Men Toshmurodov Ahmadjon hozirda Malayziyaning Xiamen universitetida iqtisod yo'nalishi bo'yicha 100% grant asosida qabul qilindim. Bu natijaga erishishimda ustozlarimning harakatlari va do'stlarimning bergan maslahatlari katta rol o'ynadi. Men Muhammad Ali Eshboyev Azon Schoolda 2021-yildan beri o'qiyman. Boshida ko'p narsa kutmaganman. Shuning uchun faqat darslarda qatnashim kerak bo'lgani uchun qatnashganman. Lekin bu yerda ustozlar men bilan har kuni amaliy shug'ullanishdi. Hattoki shanba kunlari ham alohida shug'ullanardik. Mendagi asosiy muammo speaking edi. Lekin ustozim aslida men bilan amaliy ko'p shug'ullandilar. Hattoki shanba kuni ham alohida shug'ullanardilar men bilan. Natijada men Malayziyadagi Xiamen University va Dubaydagi University of Wollongong universitetlariga o'qishga kirdim. Ikkala universitet ham top turistlarga kiradi. Men bu natijalarga erishishim uchun qo'shimcha ingliz tili kurslariga borishimga hojat bo'lmadi. Azon Schoolga o'qishga kirganim men qilgan eng to'g'ri qarorlardan biri.